Assalomu alaykum. Hunarmand TV YouTube kanalimizga reklama qabul qilamiz. Biznesingizni biz bilan rivojlantiring. Assalomu alaykum, kanalimiz a'zolari va YouTube tomoshabinlari. Mana kechagina mana shu abonamizni tugatdik. 705320 260 balandligi. Supermosh abo oldik. Rossiyski abo juda ham yaxshi. 278 ekan, 250 mingdan olindi. Hozir skidga ketyapti. Ushbu zakazimiz Qashqadaryo viloyati Kasb tumani Mo'g'ulon shaharchasida yana bir ishimizni tugatdik mana. Vodogonliklar qo'yilgan, atkoslarni oldik, gonliklar bo'ldi hammasi. 40-45 mingdan metr kvadratiga bo'lyapti. Rotmir ishlatsak, shpaklovka shu gonlik barchasini qilib beramiz. Mana patologlar o'zi qoldi, oldin bo'lgan. Kraska qildik. Mana gonliklarni to'liq yopishtirib bo'ldik. Güllar terilgan hammasi. 3 gundan keyin bemalol maska ochlarni olib tashlasa bo'ladi, to'liq qurimagan holi. Keyin yana ranglari o'zgarib, abo ochiladi. Hozir o'sha kili bor uchun tyomni bo'lib turibdi bu. Mana shu xonamizga $400 ko'proq pul sarflandi. O'sha mayda-chuyda detallari, germetik barchasi, kraska hammasi usta haqqi, materiallar bilan. Sifat juda ham yaxshi. Abo'yimizni mana kecha yopishtirgandik. Mana ko'rib tursizlar, ikki xilda olanadi. Seri rangli o'zi mana yonboshda tilla rang ko'rinadi. Juda ham sifati yaxshi. Super mosh bemalol artib yuvib olaversa bo'ladi. Telefon raqamini qo'yamiz. Aloqaga chiqib ko'rasizlar, yana bitta zakazimizni tugatib oldik. Mana ko'rib tursizlar. WhatsApp, Telegram ulangan raqam qo'yamiz. Aloqaga chiqib ko'rasizlar. Ya bir fazli xonadonda ishimizni tugatdik azizlar. Viloyatlarga ham harakat qilamiz, imkon darajasida vaqtga qarab. Ustalarimiz borib kelishyapti, imkon qadar vaqtga qarab qilib beramiz barchasini. Murojaat qilaverasizlar mana. Ishimizga baho beraverasizlar, ko'ringlar mana. Mana eshiklarimiz, atkoslarini perfo ugil qo'yilgan, taglariga ham, mun tagiga ham ugonli qo'yilgan, rotmun bilan ustidan ham mana ugonligini qo'yib berdik. Padagonliklarimiz ham qo'yilgan. Mana akvani o'zi ham moslab malla qilib olindi. 40lik, 130 ga 40lik olingan. O'zimiz qo'yib berdik. Metrajga bo'ladi bular ham har xil. 50 mingdan 100 minggacha ustanovka qilib beramiz buni. Kimda qanaqa savollar bo'lsa yozaveramiz. Telefon raqam qo'yamiz. Obuna bo'lib qo'yinglar, like ishlashib qolsin, fikrlarni kutamiz.